assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun biz sizlar bilan gidrotexnika inshootlar ishonchligi va xavfsizligi to'g'risidagi fandan yettinchi ma'ruzani ko'rib o'tamiz mavzumiz gidrotexnika inshootlarining xavfsizligini strategik boshqarishning asosiy elementlari reja birinchi gidrotexnika inshootlarining xavfsizligini strategik boshqarish haqida umumiy ma'lumotlar ikkinchisi texnogen xavfsizlikni boshqarish elementlari deyarli barcha rivojlangan davlatlarda murakkab texnik ob'ektlar va xavfli ishlab chiqarish jarayonlarini loyihalash qurish va eksplutatsiya qilish jarayonida ularning xavfsizligini nazorat qilib boriladi demak biz bizga ma'lum bo'lgan o'sha eng rivojlangan va rivojlanayotgan davlatlarda ham strategik jihatidan eng ahamiyatga molik bo'lgan yirik e, obyektlarni davlat tomonidan nazorat qilinadi va ekspluatatsiya qilish jarayonini xavfsizligi o'rganib boriladi va nazorat qilinadi bizda ham masalan aytaylik e, shunday e, gidrotexnik inshootlarimiz mavjudki bular davlat tomonidan maxsus aytaylik xizmatlar bilan qo'riqlanadi davlat organlari tomonidan maxsus qo'riqlanadi e, ya'ni ularga begona kishilarni kirishi umuman taqiqlanadi kiriladigan bo'lsa ruxsatnoma bilan kiriladi va u yerdagi jarayonga hech kim aytaylik noqonuniy ravishda aralashishiga yo'l qo'yilmaydi chunki bu yerda murakkab texnik obyektlar deyilgan albatta bu yerda loyihalash ishlab chiqarish jarayoni loyihalash qurish va ekspluatatsiya qilish jarayonida ularning xavfsizligini nazorat qilib boriladi degan <coughs> bizga ma'lumki mana bu gidrotexnik inshootlarda masalan suv omborlar to'g'onlar yoki katta yuqori bvdan pastki bv suvni tushirib beruvchi uh, hmm, uh, aytaylik o'sha pog'onalik sharsharlar -shar yoki tutashtiruvchi inshootlarni albatta qurayotgan payti yo loyiha qilayotgan payti yoki ekspluatatsiya qilayotgan paytda hech qanday aytaylik uh, noqonuniy ravishda yoki uh, begona kishilarni aralashuviga umuman yo'l qo'yilmaydi keyingisi bunday nazoratni tashkil qilishda davlat va mulk egalari loyihalash va ilmiy tashkilotlar quruvchilar pudratchi e, subpudratchi e, va buyurtmachilar ekspluatatsiya qiluvchi tashkilot o'rtasida mas'uliyatni oqilona taqsimlash muhim vazifalardan biri hisoblanadi ya'ni e, bu yerda o'sha işte, tashkilotni qurayotgan paytiyo loyiha qilayotgan payti har qaysi e, mana shu joyi pudratchi yoki e, buyurtmachi e, yoki quruvchi bular albatta o'zini vazifasini bajarishi kerak hech qachon birni ishga bir aralashishga haqqi yo'q yoki ilmiy tadqiqot bo'yicha ilmiy tashkilotlar bor aytaylik u yerdagi ishlarni ilmiy nuqtai nazardan o'rganish baholash yoki biron bir tajriba o'tkazish maqsadida shug'ullanuvchi ilmiy tashkilotlar bor albatta bular bir biriga xalaqit qilmagan holatda ishni olib borishi kerak yoki bo'lmasa eksplutatsiya ya'ni ishlatuvchi mana shu inshootni ishlatuvchi tashkilotlari bor bevosita mana shu inshootni avariya holatlar umuman ishlash uchun mas'ul bo'lgan tashkilotlar bor bular bir biriga hech qanaqangi xalaqit qilmasligi kerak demak loyihalash va qurilish tashkilotlari odatda buyurtmani bajarib bo'lgandan so'ng obyektning mas'uliyati va xavfsizligini o'zgaradigan o'zlaridan soqiq qilar edilar biroq um, ishlab chiqarish amaliyoti ko'pgina holatlarda obyektlardagi avariyalar va buzilishlar qidiruv ilmiy asoslash loyihalash va qurilish davrida yo'l qo'yilgan u yoki bu xatoliklar bilan bog'liq ekanligini ko'rsatmoqda demak biz loyiha qiluvchi va quruvchi tashkilotlar ishni bajarib bo'lgandan keyin bizdan mahsulot yo'qoldi endi biz javobgar emasmiz degan nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsa albatta bu yerda xato qilgan bo'ladi chunki ekspluatatsiya qilish jarayonidagi kamchiliklar eksplutatsiya qilish jarayonida quruvchilar yo loyiha qiluvchilar tomonidan albatta bu yerda biron bir kamchilik bo'ladigan bo'lsa yuzaga chiqadi bizga ma'lumki gidrotexnik inshootlarni ishonchligi va xavfsizligi to'g'risidagi qonunni o'sha o'n beshta moddadan iboat bo'lsaorbo'lgan iborat bo'ladigan bo'lsa mana shu moddalarni har bir punktida mana shu loyihalash qurish ishlari bilan shug'ullangan har bir tashkilotni javobgarligi e, albatta yozib qo'yilgan qonuniy mustahkamlab qo'yilgan loyihalovchi e, tashkilot loyiha qilish jarayonida biron bir kamchiliklarga yo'l qo'yadigan bo'lsa aytaylik suv chiqish joylarini nechayliklarni e'tiborga olmasdan aytaylik e, noto'g'ri loyiha qilgan bo'lsa quruvchilar buni izini davom qildirgan bo'lsa yoki bo'lmasa shunga o'xshagan suv tashlash masalan elеmentarniy qilib qismlar bilan bo'lib tushuntiradigan bo'lsak aytaylik grunt to'g'onlarni qaysi qismida qurish kerak yoki temir beton to'g'onlarni qaysi qismida qurish kerak yoki ularni eni o'lchamlari umuman parametrlari qanday e holatda bo'lishi kerak mana shu narsalarni loyiha qilgan payti loyihachi tashkilot qanaqadir aytaylik e'tiborsizlik qilib yoki qanaqadir noqonuniy yo'llar bilan qanaqadir ishlar qilgan bo'lsa bu bo ekspluatatsiya qilish jarayonida yaqqol ko'rinadi yoki quruvchi tashkilotlar loyiha qilingan tartibdagi masalan aytaylik me'yorlarga amal qilmaydigan bo'lsa yoki qurilish materiallarida qanaqadir e, misol qilib aytadigan bo'lsak diametri juda yuqori bo'lgan armaturadan foydalanish o'rniga diametri kichikroq bo'lgan armaturadan foydalanish yoki sementni markalarida keskin farq qiladigan bo'lsa yoki qurilish materiallarida qanaqadir e, nomutanosibliklar ya'ni o'sha şey loyihada ko'rsatilgan tartibdagi qurilish materiallaridan foydalanilmaydigan bo'lsa bu, bu albatta ekspluatatsiya qilish foydalanish davrida yaqqol ko'rinib turiladi qanaqadir avariya holatlari bo'ladigan bo'lsa albatta o'rganiladi ekspluatatsiya xodimlari nazoratni o'z vaqtida olib borgan bo'lsa kuzatuv ishlarini o'z vaqtida olib borgan bo'lsa u yerdagi tahrirlarni o'z vaqtida olib borgan bo'lsada lekin e, o'sha nazarda tutilmagan holatda avariya holatlari bo'ladigan bo'lsa mana bu joyda albatta yo quruvchi yo loyihachi tomonidan qilingan kamchiliklarni albatta aniqlash hech ham qiyin emas demak bu degani mana bu loyihachi quruvchi tashkilotlar e, imshootni topshirdim shu bilan masluatni o'zimni bo'ynimdan sohib qildim degan tushunchadan yiroq bo'lish kerak demak u mana shu inshootni ekspluatatsiya davomida masalan yetmish yilga mo'ljallangan bo'lsa yoki yuz yilga mo'ljallanganmi ellik yilga mo'ljallanganmi inshootni turiga qarab ekspluatatsiya qiluvchi xodimlar bilan baravar aytaylik mas'uliyatni his qilgan holda bu nima aytaylik inshootni yo qurishi yo loyiha qilishi lozim endi mana de bu yerda obyektlarda degan avariyalar va buzilishlar qidiruv ilmiy asoslash loyihalash va qiriluv qurilish davrida yo'l qo'yilgan yoki bu xatoliklar bilan bog'liq ekanligini ko'rsatmoqda degan endi bu yerda qanaqadir ilmiy ishlar olib boriladigan bo'lsa albatta bu yerda kimda ayb ekanligi yaqqol ko'rinadi chunki ilmiy jihatdan kuzatuv o'tkazganda qaysi davrda qanaqa xatolik qo'yilgan albatta hammasi yuzaga chiqadi bundan tashqari degan bunday hollarda potensial xavfli obyektlarni loyihalash va qurish davrida va yo'l qo'yilgan xatoliklar xavfsizlikni e, ma'muriy nazorat qilish yo'li bilan xodimlar o'rtasida ishlab chiqarish intizomini xususan shaxsiy himoya vositalarini keng joriy etishni kuchaytirish orqali to'ldirish mumkin deb hisoblangan endi xavfiy xavfli xavfiy obyektlarni loyihalashda qurish davridagi yo'l qo'yiladigan xatoliklar xavfsizligini ma'muriy nazorat qilish bizga ma'lumki o'sha gidrotexnik gidroinshootlari ishonchli xavfsizlik to'g'risidagi qonunda bu narsa mustahkamlab qo'yilgan ya'ni quruvchi tashkilot bo'ladimi yoki loyihalovchi tashkilot yoki ekspluatatsiya qiluvchi tashkilot bo'ladimi agar belgilangan tartibda qoidalarga amal qilmasdan loyiha qiladigan quradigan yoki foydalanadigan bo'lsa bu albatta ma'muriy jihatdan javobgarlikka tortiladi ya'ni qanaqadir o'z xizmat vazifasiga aytaylik qanaqadir suskashlik bilan e'tiborsizlik bilan yondashadigan bo'lsa albatta o'sha şey, darajasi bilan o'zini aytaylik ma'lum bir ma'noda ma'muriy javobgarlikka tortiladi endi ishlab chiqarish korxonasidagi ichki tartib intizom xavfsizlik texnikasini ta'minlash obyektda obyektga kiritish rejimini yaratish va shunga o'xshagan eng muhim masalalardan ekanligiga hech qanday shubha yo'q ushbu masalalar mulk egalari yoki ekspluatatsiya qiluvchi tashkilot rahbariyati tomonidan ijobiy hal etilishi mumkin endi ishlab chiqarish korxonasiga ichki in tartib intizom deganda nimani tushunish mumkin ichki tartib intizom hamma ham ishga kelaverishi mumkin hamma ham aytaylik ertalab sakkizdan beshgacha ishlashi mumkin ko'proq gidrotexnik inshootlarda ish soatlari ertalab sakkizdan beshgacha yoki to'qqizdan oltigacha qilib belgilangan bu yerda ishlash jarayoni xuddi shunchaki ishga kelib ketdi degan ish bilan aytaylik u yerda tashkilotni yoki o'sha gidrotexnik inshootni eksportatsiya qilib bo'lmaydi ichki tartib intizom deganda de, albatta texnik xodim yoki ishchi xodim ertalab kelgan paytda o'zini vazifasini to'liq bajarishi kerak aytaylik to'g'onlar bo'ladigan bo'lsa to'g'onlardagi pizometrlarni kuzatib u yerdagi suvni bosimlarini balandliklarini yoki suvni filtratsiyalarini ko'radigan xodim bo'ladigan bo'lsa hech qanaqa e'tiborsizlik qilishga haqqi yo'q demak o'zini o'sha qayd qiluvchi daftarini olib e, bir boshdan o'sha aytaylik piketma piket qo'yilganmi qanaqadir masofada qo'yilgan qurilishidan qat'iy nazar har bitta o'sha nazorat o'lchov asbobidagi ko'rsatkichlarni qayd qilib borish kerak daftarga aytaylik bu yerda boshqaga yoki shunga o'xshagan aytaylik bahonalar bilan bu inshootni ekspluatatsiya qilib bo'lmaydi har bitta ishchi xodim u rahbar bo'lishidan qat'iy nazar yoki ishchi xodim bo'lishidan qat'iy nazar o'z xizmat vazifasini vaqtida sididildan bajaradigan bo'lsa bu yerda ichki tartib qoidalari yoki ichki tartib intizomi buzilmagan hisoblanadi va xavfsizligi ta'minlangan bo'ladi mana shu gidrotexnik inshootni xavfsizligi ta'minlangan bo'ladi biroq bu faqat obyekt xavfsizligining taktik masalalaridir obyekt texnogen xavfsizligini ta'minlash masalasi yechimini aniqlashda strategik yondashish ushbu muammoni hal etishda davlat organlari tarmoq vazirliklari va idoralari loyihalash va ilmiy tadqiqot tashkilotlari sug'urta kompaniyalarini jalb etishni nazarda tutadi demak biz qanaqadir bir inshootni barpo qiladigan bo'lsak albatta uni sug'urta qilib qo'yishimiz kerak sug'urta qilganimizda u tabiiy ofatlarda qanaqadir talofat yetganida bizga mana shu sug'urta kompaniyalari bizga inshootni tiklab berishda amaliy yordam beradi bu texnagan omillar ya'ni o'sha hujjat bilan mustahkamlab qo'yilishi kerak bo'lgan omillar hisoblanadi albatta biz ee, e'tibor qaratishimiz kerak ichki tartib intizomni bajarish bilan birgalikda texnikgin omillarni ham o'z vaqtida amalga oshirishimiz kerak ya'ni sug'urta qilingandan keyin e, biz aytdikki qanaqadir talofatlar bo'ladigan bo'lsa o'sha sug'urta kompaniyasi to'lab <laughs> beradi bu hamma talofatlarni ham emas faqatgina o'sha o'zini me'yorlarida ko'rsatilgan talofatlar biz e'tiborsizlik qilib demak talofat bo'ladigan bo'lsa sug'urta kompaniyasi to'lab berar ekan biz mana shu bemalol e, ishlataversak bo'larekan eksplutatsiya qilsak bo'laverarekan degan fikrdan yiroq bo'lish kerakda albatta nazorat qilish kerakmi nazorat qilish kerak e, hamma o'sha ko'rsatkichlarni tahlil qilib borish kerak e, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat e'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'lingl